Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz dada? Yo'q, to'g'ri. Yo'q. Mana ishlarim bor. Ishlarim bor. Vaqtim kamroq. Qayerga ketyapsan, tushunayim? Haligi to'y masalasi bo'yicha. To'y masalasi bo'yicha bir ikkita qiladigan ishlarim bor edi. Sening to'ying kuniga joy topsang, gaplashish kerak. Keyin unga uyiga bir ikkita ish topish kerak, jo'natib yubor. Eskisi qani? Eskisi qani? Eskisi ketib qoldi, boshqa topish kerak uni. Hammani? Zilola opa borlar-ku. Har holda o'zlarini sevimli, qadrdon kasblari bo'lsa, ular ham oldin bizlarni uyga oqsoch bo'lib kelganlar-ku. Birorta eski tanishlari bordir. O'shalardan chaqirsinlar. O'shalardan chaqirsinlar. Timur. Tushunarli. Men ketdim. Tushunarli. Bo'pti, men ketdim. Sizlarga yoqimli ish taqdim.